Hamma-hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Sizlarni yangi videomda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Barchaga yana bir marta Ramazon oyi hamda Navroz ayyomi muborak bo'lsin. Barchangizni xonadoningizga tinchlik, sog'lik, salomatlik, fayz, baraka va niyatlaringiz amalga oshishini tilab qolaman va bugungi vlogimizni boshlab olamiz. O'tgan videomda aytib o'tganimdek, bugungi videomiz motivatsion uborka videosi bo'ladi. Uborkani spalni xonasidan boshladim. Pastellarni almashtirib, undan keyin pilsos qilib, changlarni olamiz. O'zi Navruzdan oldin hammani uyda uborka bo'lsa kerak. Shu qatorda bizani ham uyimizda uborka, bugun hamma xonalarni uborka qilib, san o'zingizlarni, kuxni, xullas hamma joyni uborka qilib chiqaman. Birinchi spalindan boshladim. Chunki pastellarni almashtirganimdan keyin sterilinga tashlayman. Uborkamni bo'lgunimcha ular yuvilib, qurib bo'ladi. Hammasini dazmollab, joyga uje olib qo'yaman. Shu sababli birinchi spalindan boshladim. Uje yangi pastel to'shaganimdan keyin uje xonani havosi bar boshqacha bo'ladi. Svejiy, takoy priyatniy hid bo'ladi xonada. Xonada uborka qilingani сразу bilinadi. Undan tashqari pollarni ham maxsus sredstvada yuvaman. Shu sababli uni ham hidi xonani havosini barib tozalaydi, priyatni bo'ladi, svej bo'ladi. Shu sababli uborka qilingan xonani juda yaxshi ko'raman. Iloji bo'lsa haftada 2 marta tozalashga harakat qilaman, lekin pastellarni haftada 2 marta almashtirmayman. Haftada 1 marta, ba'zi payt 10 kunda 1 marta almashtiraman. Nopilisoz qilib changlarni olib, ularni pollarni tez-tez artib turaman, chunki o'tgan videolarimda aytganman, xo'jayinimni changga allergiyalari bor. Faqat spalnini emas, boshqa xonalarni ham tez-tez changini olib turaman. Pastellarni almashtirib oldim. Endi pilisoz qilib, undan keyin pollarni artib chiqamiz. Birinchi changlarni artaman. Podokonniklarni, oynani oldini changlarni artib chiqaman va undan keyin pollarni sredstvada yuvaman. Changlarni ham o'shanaqa Mr. Proper ishlataman. O'sha sredstva qo'shib suvga keyin changlarni artib chiqaman. Mana eng yaxshi ko'rgan shvabram. Nasadkasini yuvib qo'ygandim. Endi hozir ishlatishga tayyor, top-toza. Chelaklarni, latalarni yuvib olib qo'yaman. Bu chelakimizga ham ozgina sredstva qo'shib, undan keyin hamma changlarni olaman aytganimdek. Buni ham hidi takoy priyatniy bo'lib turadi. Xonani osvejitel deyarli ishlatmayman. Biz o'zi mayda ko'chib kelganmiz. Hali 1 yil ham bo'lgani yo'q. O'sha payt mayda uje havo issiq bo'lgandi. I osvejitel qo'yganman. Anaqa tayoqchalik osvejitel qo'yganman. Xonamiz kichkina bo'lganiga shunaqa hidi baland bo'lib turgan. Undan boshim og'rigan. Shu sababli umuman osvejitel uyda ishlatmayman. Faqat darvozaxonada qo'yganman. Ozgina takoy priyatniy hidi kelib turadi, lekin xonalarda ishlatmayman, chunki xonalarimiz unchalik katta emas. Uni ishlatganda, osvejitelni ishlatganda hidi juda ham baland bo'lib chiqar ekan. Даже atir sepganimda, tuxilarni ishlatganimda ham derazani ozgina ochiq qoldiraman, chunki xonada hidi darrov o'tirib qoladi, o'rnashib qoladi. Baland hidlarga unchalik xohishim yo'q, yoqtirmayman. Shu sababli doim derazani ochib, undan keyin atirlarni sepaman. O'zi unchalik atirlarim ham ko'p emas. Unaqangi kiyimga, atirpaga unchalik xohishim yo'q. Men uchun doim birinchi o'rinda bu uyimning tozaligi, uyimning qulayligi, shu narsalar birinchi o'rinda bo'lgan. Baribir har bitta ayolni o'zini garderobi bo'ladi. Mening ham kiyimlarim kam emas, o'zimga yetadi. Ko'cha chiqishga ham, bozorga borishga ham, uyda kiyishda xullas hamma joyga yetadigan kiyim-kechaklarim bor, o'zimga yarasha atropalarim ham bor. Bu portret bilan otkritkalarni qizim 8-chi marta bog'chasida tayyorlagandi men uchun. Xafa bo'lib qolmasin deb podokonnikka olib qo'ydim. Har kuni ko'rib tomosha qilib turamiz. Bu organizerda hamma kosmetikalarim turardi, lekin qizim ko'p tekkani uchun tortmaga olib qo'ygandim. Endi tashlashga ko'zim bo'lmayapti. Tagini olib, o'zimga shu atir qo'yadigan organizer qilib qo'ydim. Menimcha yomon chiqmadi.
Endi plintuslarni artib chiqamiz, chunki doim pollarni shvabrada artaman. Shvabrada artganda bar plintuslar qolib ketadi. Plintuslarda ham anchagina chang yig'iladi, shu sababli qo'lda birinchi plintuslarni artib chiqib, undan keyin pollarni shvabrada tozalab artib chiqamiz. Narigi xonada o'g'illarim ham o'zini xonasini o'zi uborka qilyapti bugun. Dadasi nazorat qilib turibdilar. Qanaqa tozalaganini ulaysa ham o'zini ham singlisini xonasini ham uborka qilishadi. O'tgan videomda aytgandim, birgalikda hammamiz uborka qilamiz deb, chunki bir o'zim ham charchab qolaman, ham ulgurmasligi mumkin bir kunda uborka qilishda. Shu sababli dadasi qarab turibdilar, bolalar esa o'zini xonasini tozalab chiqyapti. Xonani uborkasi bo'ldi, endi esa sanuzellarni tozalaymiz. Bu o'zimizni sanuzelimiz, spalnidagi birinchi sochiqlarni almashtirib olaman. Pastillar bilan birga o'zi sterilinga tashlab qo'ydim. Endi esa rakuna, undan keyin oynalarni tozalab, unitaz hamda vannani ham tozalab chiqaman. Rakunani oddiy Pemaluxda tozalayapman. Menimcha sama universalni sredstvo shu bo'lsa kerak. Vanna bilan rakunani tozalashga уже necha yildan buyon shu Pemaluxdan foydalanaman. Necha marta spreylardan ham ishlatib ko'rdim. Birinchidan hidi juda ham baland, undan keyin pirchatkasiz ishlatib bo'lmaydi ularni. Menga doim pirchatkasiz ishlash qulayroq. Bitta manda bo'lmasa kerak, ko'pchilik pirchatkasiz ishlaydi. Baribir ham uyda Pemalux hech qanaqa zarar yo'q menimcha qo'lga. Oyna va derazalarni tozalashda esa oddiy oyna uchun sredstvadan ishlataman va kimdir delfin latta deydi, kimdir kojni latta deydi, o'sha lattada artib chiqaman. Hech qanaqa iz ham, hech qanaqa xiralik ham qolmaydi derazalarda, oynalarda. Avvallari yoshligimda esimda derazalarni, oynalarni yuvganimizda birinchi poroshokli suvda, undan keyin toza suvda, undan keyin esa gazetada artib chiqardik derazalarni hech qanaqa iz qolmasin deb. Hozir unaqa narsa yo'q. Hozir Xudoga shukr, har xil stressvalar chiqqan, har xil lattalar chiqqan. Unaqa gazetada artishni keragi yo'q. Hozir hattoki derazalarni yuvadigan maxsus robotlar ham bor. Shunchaki tokka tiqib qo'yasiz va derazaga yopishtirib qo'yasiz, o'zi derazalarni yuvib chiqadi. Hali bu narsalar bizaga yetib kelganmi yo'qmi bilmayman, magazinlarda ko'rganim yo'q. Tashosha robot pilisoz ham olmoqchi bo'lib o'tgan kuni magazinlarni aylandik. Robot pilisoz magazinlarda bizda sotilmas ekan, faqatgina Media Park magazinda bor ekan. Lekin kachitasi unchalik ham zo'r emas. Otsiflarda o'qidim, zo'r emas. Narxi juda ham qimmat ekan. Endi boshqa joylardan ko'rib zakaz qilsak kerak, chunki o'sha havolar isiyapti, derazalarni ko'proq ochib qo'yamiz, uylar ko'proq chang bo'ladi. Bir o'zim hamma joyni tozalashga ulgurmasligi mumkin, shunga menga bitta yordamchi kerak. Chunki o'g'larimdan so'rasam ham bo'ladi yordam, lekin ularni o'qish bor, o'qishiga xalaqit bergim kelmayapti. Birinchi o'rinda baribir o'qish. Kanikul paytlarida ham yozda baribir qo'shimcha o'qishlar bo'ladi, qo'shimcha kurslarga qatnab yuradilar. Chunki katta o'g'lim 8-chi sinfni bitiryapti, bir yildan keyin уже 9-ni bitirib litseyga kiradi. Hozir litseylarga kirishga ham imtihon talab qilinadi. Kichkina o'g'lim 4-chi sinfni bitiryapti, unga ham ekzamen boshlanadi 4-chi sinfni bitirayotganida. Undan tashqari yana u angliskiga boradi, matematika kurslariga boradi. Xullas, ularni deyarli uy ishlarida menga yordam berishga vaqti yo'q. Vaqti bo'lsa ham ularni qiynab o'tirmayman, baribir bolalar bolaligini qilsin. Yozda cho'miladi, uyoq bu yoqqa boramiz, tog'ga aylangan boramiz. Xullas, ularni ishlaridan, o'qishlaridan umuman chalg'itmayman. Faqatgina o'zini xonasini yig'ishtirib uborka qiladi, changlarni artib chiqadi, musorlarini to'kadi, podvalga biror narsa olib tushib qo'yish kerakmi yo ikkinchi etajdan biror narsa olish kerak, faqat shu ishlarda menga yordamlashadi. Hammomni uborkasi ham bo'ldi, o'tgan kuni yuvib qo'ygan mana gilamchalarni to'shab chiqdik, sochiqlarni ham almashtirib chiqdim, hammasini yangisiga, tozasiga
Borkalarni qilib olganimizdan keyin maza qilib cho'milamiz endi. Cho'milib ertaga Navro'zga yangi kiyimlarimizni kiyib olamiz. Har bitta ayol toza xonada, toza uyda yashashni baribir yaxshi ko'rsa kerak. Maza qilib tozalayman. Shuning uchun hamma xonalarni erinmayman. Spalnini tozalab bo'lib, endi zalni uborkasiga o'taman. Zalda faqatgina kirib namoz o'qiganimiz sababli umuman kir bo'lmagan, faqat chang bo'lgan. Baribir eshiklar ochiladi, derazadan chang kiradi. Bitta yaxshilab hozir pilisoz qilib, undan keyin polarni artib chiqaman podokonniklar bilan birga. Xudo xohlasa ertaga 21 martda uydagilarimiz kelishadi. O'tgan videomda aytib o'tganimdek, bu yil mana muchalim. Bizada 21 martda o'sha narsa nishonlanadi, lekin o'yim yo'qliklari sababli katta tadbir qilib o'tkazmaymiz. 30 martda qiladigan bo'ldik. Xudo xohlasa nasib qilsa, albatta uni ham videosini sizlar bilan bo'lishaman. Qanaqa qilishimizni iftorlik qilib o'tkazamiz, chunki hozir Ramazon oyi. Iftorlik qilib o'tkazamiz, bozorligimizdan tortib to mehmonlar kelganicha hammasini videoga olib sizlar bilan bo'lishaman. Albatta sizlarga bu narsa kerakmi yo'qmi kommentariyada yozib qoldirasizlar. Zalni tozalab bo'lib, endi kuxnyani tozalab chiqamiz. Kuxnyani avvallari doim pilisoz qilib chiqardim, lekin men baribir chetlari har xil burchaklari qolib ketardi pilisozda. Burchaklarda baribir non ushoqlari, chang qolib ketardi. Shu sababli endi doim supurib chiqadigan bo'ldim. Supurib chiqganda hamma narsani tagi bilan yaxshilab tozalab chiqaman. O'zimga shu narsa qulay. Salgina vaqtim ko'proq ketsa ham, zato top toza bo'lib, o'zim xohlaganday toza bo'ladi. Hamma joyni supurib chiqqanimdan keyin podokonniklarni artib, pollarni tozalab chiqaman. Narigi xonada uje bolalar o'zini xonasini uborka qilib chiqishdi, pilisoz qilib changlarni artib chiqishdi. Endi singlisini xonasini ham uborka qilishga o'tishdi. Unchalik kir bo'lmasa ham, lekin igrushkalar doim yoyilib yotadi, kiyimlari, igrushkalari yoyilib yotadi. O'sha narsalarni yig'ishtirib, bitta pilisoz qilib, u yerni ham changlarini artib chiqsa bo'ldi. Hozir kuxnyani uborkasidan keyin общий туалетni tozalab, undan keyin hovlini, darvozaxonani supurib yuvib chiqaman. U yerga ham tozalab qo'ygan, yuvib qo'ygan gilamchalarimni tashab qo'yamiz. Juda ham xursand bo'lyapman bu yil Navro'zda hamma joyni uborkasiga ulgurganimga. Mazam bo'lmaganligiga qaramasdan hamma joyni, hovlilarni ham, xonalarni ham hamma joyni tozalaganimdan juda ham xursandman. Kuxnyadagi sochiqlarni ham stirallinga tashlagandim. Burkamni tugatganimcha stiralni ham ishini qilib bo'ladi. Xullas, bugunga deyarli hamma ishlarim bo'ldi. O'zim xohlaganday sizlarga 10 minutda hamma ishlarimni ko'rsatgan bo'lsam ham, lekin 5-6 soat davomida hamma joyni uborka qilib chiqdim. Gazlarni yuvdim, kafellarni, xalatchilikni ichini tozaladim. Xullas, bu narsalarni videoga olib o'tirmadim. Keyingi videolarda sizlar bilan bo'lishaman. Hamma joy toza bo'ldi. Kuxnyani ham gilamchalarini yuvib qo'ygandim o'tgan videoda. Uni ham chiroyli qilib to'shab chiqdik. Top toza bo'ldi. Maza qilib ovqat pishirib, maza qilib ishlasa bo'ladi endi. Endi hovlilarni ham yuvib chiqdim, darvozaxonani yuvib chiqdim. Bu yerni ham gilamchalarini to'shab qo'ydim. Kirlarimiz ham hammasi yuvilgan. Bolalar ham xonalarini tozalab chiqishdi. Hammamiz charchaganligimiz sababli xo'jayinim, turmush o'rtog'im bizni iftorlikka shahardan tashqariga olib chiqdilar. Shunaqangi chiroyli manzaralar bor ekan, bilmagan ekanman, biror marta kelmaganman. Bu shaharning ichida emas. Kuzatuvchilarim orasida buxoroliklar bo'lsa bilishadi. Vobkent degan tuman bor. Shahardan 30-40 minutlik yo'l shahar ichidan. Vobkent tuman Shirin qishlog'ida joylashgan ekan. Shirin Etna House bu joyning nomi. Xullas, qishlog'ning havosi baribir boshqacha, toza havoda nafas olib, toza havoda maza qilib dam olib, ovqatlarini yeb, undan keyin kechga uyga qaytdik. Bu kunni bizlar bilan birgalikda o'tkazganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Videoni oxirigacha ko'rganlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' salomat bo'ling. O'zingizni asrang.
ishlaymiz.